Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Buxoro Gips kanali xizmatingizda, aziz yurtdoshlarimiz, bugun 18 may holati bilan gipslarimizni chiqarishyapmiz inshaalloh. Biz hamisha xizmatingizda bo'lamiz. Пеноблок chi akalarimiz, mana gipslarimiz tayyor. Gips solishga adashmaymiz. Faqat пеноблок chi akalar aytadi: "Aka, qaysi gipsdan 40 kilosidan to'rtta пеноблок?" Ana shu gips, aka, G7 marka. Tozaligini, oqligini qarang, 40 kilosidan to'rtta, ikki, to'rtta пеноблок beradi. Yuk kelib tushgandan keyin tekshirib olasiz. Oqligini ko'ryapsiz. Buxoro Gips kanali hamisha xizmatingizda bo'ladi inshaalloh. Gipslarimiz oliy sifatli, gips olishga adashmaymiz. Qoplarimiz bitta bitta tarozdan o'tyapti. Gipsni oliy sifatli hamisha bizada bo'ladi, biza xizmatingizda bo'lamiz. Rahmat sizlar uchun, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat.